Assalomu alaykum. Alisher Ahmedov kanaliga xush kelibsiz. Bugungi mehmonimiz Qashqadaryo san'atining eng iqtidorli xonandasi, ham aktyor, ham san'atkor Ilyos Qurbonovning hayoti va ijodiga birgalikda to'xtalib o'tamiz. Agarda kanalda yangi bo'lsangiz, kanal rivoji uchun like bosib, obuna bo'lishni aslo unutmang. Unda biz siz bilan birgalikda Ilyos Qurbonovning hayoti va ijodi haqida to'xtalib o'tamiz. Ilyos Qurbonov 1981-yil 21-may Qarshi tumanida ziyolilar va iqtisodchilar oilasida dunyoga keladi. Otasi Abdurauf aka Qurbonov iqtisodchi, onasi Mahfurat aya Ismoilova bolalar bog'chasida tarbiyachi bo'lib ishlagan. Ular oilada 3 o'g'il va 3 qiz. Ilyos Qurbonov farzandlarning 5-inchisi hisoblanadi. Tinch va osuda oilada musiqaga qiziqish yuqori bo'ladi. U 10 yoshidan doira chalib san'atga kirib keladi. Ilyos Qurbonovning avlodida san'atkorlar bo'lmagan. Doiradan taniqli Bishkentlik sozanda Ilhom akadan dars olgan. Uning ilk sovrini 1997-yil doira bo'yicha zarb usta Olim Komilov nomidagi ko'rik tanlovining tuman va viloyat bosqichlarida g'olib deb topiladi. Respublika bosqichida sovrindorlar safidan o'rin oladi. Qarshi tumanidagi 48-chi o'rta maktabni tamomlagan Ilyos Qurbonov 1998-yil Qarshi madaniyat texnikumining an'anaviy ijrochilik yo'nalishida ta'limini davom ettiradi. Ilyos Qurbonovga xonandalik san'atining barcha sir asrorlarini O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Odiljon Ismoilov mahorat bilan o'rgatadi. Uning tirishqoqligi sabab viloyat davlat qo'g'irchoq teatriga aktyor sifatida qabul qilinadi. 2011-yildan viloyat musiqali drama teatrida aktyor va xonanda sifatida faoliyatini boshlaydi. 2006-yil Qarshi davlat universitetini, 2018-yil O'zbekiston davlat san'at va madaniyat institutini tamomlaydi. Hozirda ushbu institutning magistratura yo'nalishida ta'lim olib kelmoqda. Qo'g'irchoq teatrida 20ga yaqin, viloyat musiqali drama teatrida esa 20dan ortiq har xil obrazlarni talqin etgan. 40dan oshiq mualliflik qo'shiqlari bor. Tojikiston, Rossiya va Turkiya davlatlarida ijodiy safarlarda bo'lgan. Ilyos Qurbonov Nargis qo'shig'iga klipni Turkiya davlatida olgan. Ilyos Qurbonov 1999-yildan boshlab hozirgi vaqtga qadar respublika va viloyat bayramlarida ommaviy ishtirok etib kelmoqda. 2016-yili O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 25 yilligi ko'krak nishoni bilan taqdirlangan. U bo'sh vaqtlarida sport bilan shug'ullanadi. Kuni kechagina Navo telekanalidagi Ko'ngil qo'shiq istaydi ko'rsatuvida o'z qo'shiqlar to'plamasini taqdim etdi. Oilada 4 nafar farzandi bor. 2 o'g'il va 2 qiz. Qadirdon aktyor va xonanda do'stimiz Ilyos Qurbonovning ijodi yanada yuksalishiga tilakdoshmiz. Ilyos Qurbonov haqidagi video ma'lumotlarimiz sizga manzur bo'ldi degan umiddamiz. Bizning kichikkina mehnatimizni qadrlagan holatda video ostida kommentariya qoldirishingizni, like bosib, obuna bo'lishni aslo unutmang. Bilib qo'ying, Alisher Ahmedov kanali doimo odamlar orasidadir.